Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Nima buyurasizlar? Xo'sh, menga bitta bardak chay baklava bilan. Bularga esa Ha, bularga esa mojito. Qulupnayli. Yoniga medovый shirinligini yeyishni juda ham yaxshi ko'radilar. Qizil atirgulni undan ham ko'ra ko'proq yaxshi ko'radilar. Ayniqsa kutilmaganda bo'lsa. Bravo. Men bunaqa narsalarni internetda ko'rganman. San mendan oldin bu bilan sevishgansan. Ikkoving yurgansan, rosa romantichniy bo'lib. Keyin esa san bunga xiyonat qilib tashlab ketgansan. Hozir mani aldab, manga yerga tegib olmoqchisan. Men bunaqa narsalarni yaxshi tushunaman, yaxshi bilaman. Opa. Pochcham fantaziyalari вообще yomon va. Endi boshqacha qaradingiz-da, boshqacha gapirdingiz. И снова по ночам мне снятся твои голоса.